Usta Azamat, nima qilyapsan? Zo'r, bu yoqda. O'tin tashiyapsan. Bu yoqdan shakol. Azamat! Nima qilyapsan? Bu qorni kuniga. Daraxtlarni o'zing kesding, Azamat. Nima qil, nima qil? Qurbaqa hamma mollaysan. Qurbaqa hamma yo'llar jo'nagan. Qurbaqa ketaman ham boraman deb jo'nagan, jo'nagan, jo'nab turgan. Ko'rdingmi? Ko'rdim, ko'rdim. Mana daraxt tashiydi. Tugayin ekan qurbaqa. Qurbaqa tugayin ekan. Zahrasini ekan. Qur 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 deb, ha?